Rana 1. bölüm 21. qism. Rana yaşlarını sürtüp etip öz-özüge yığılmaslıkka va'da berdi. Rana onasının kesilinin buncha tezli ig'irlashib ketishiga dadisining sababchi ekanligini bildi. Endi u qandoq qila? Navoda onasi ketib qolsa, dadisi bilan birga yashamu yoki kichkina bir qiz himoyatsiz yolg'iz yashashni tanlami? Yashash haqiqatan baktas. Hayotning Amragulni azoplagan, yig'latgan qitim soni, kuldirgan qitim sonidan natjasi ko'p. Amragul faqat Ra'noning kulkilaridan xushallik topatdi. Shundoq turug'liq u yana Ra'no qo'yishga tegishli talabni to'liq qo'yishni unutib qolmaydi. Ra'nodek bir qizining bo'g'indan faxrlanadi. Lekin uning idisining atrofdagi har xil shaylarning yuz berayotgan ishlarning sababidan tushilib qolishini xohlamaydi. U shundoq bir ona edi. Qizidan huzurlanishnimi, uni qattiq talab qo'yib tarbiyalashni biladigan. Endi Amragul qandoq qila? Amragul hushiga kelgandan keyin Ra'no uning peshonalaridagi sovuq tarlarni lungi bilan surtib turib, kulib uningga dedi. Ana, mendan xotirjam bo'lamaydiganingizni bilaman, lekin ansiraman. Men dadamning yanida cho'qim yaxshi turman. O'zimning holdan o'zim yaxshi xabar olaman. Amragul qo'lini tasti ko'tarib, Ra'noning yuzlarini siladi. İki tamchi yosh uning ko'zlaridan quloqlariga sirg'idi. Siz aqlli qiz. Sizdan ansirmayman. Dadangiz holingizdan cho'qim yaxshi xabar oladi. Amragul gapni o'zib tasti qilayotdi. Ana, endi gap qilmang. Mag'dursizlanib ketasiz. Mendan keyin qolsangiz. Cho'qim yaxshi yashang qizim. Cho'qim yaxshi yashang. Shundoq qilaman ana. Xotirjam bo'ling. Ra'no beshini onasining maydisiga qo'ydi. Amragul Ra'noning beshini silg'ash, yana uyquga ketdi. Hanifa qachonlarda chiqib ketdi ekan, Amragulning ko'zi uyquga ketishiga raxti yo'gaglik bir narsani ko'tarib kirib, bo'sh ovozda Ra'noga dedi. Ra'no qizim, buni o'zingiz birga qo'yib qo'ying. Nima bu Hanifa opa? Yusufbek bugun kelganida onangizga berib ketgan pul. Boya odam ko'p bo'lg'ashqa yutib ketishdan ansirab birga tiqib qo'ygan. Endi sizga beray. Bumuz xotirjam bo'lamaydi ekanman. Bu bek ko'p pulkan. Qarang, ansirab raqqa yo'gab akirdim. Mush raqqa yo'gab qo'yib qo'yamsiz. Ma'qul Hanifa opa. Ra'no o'rnidan turib, Hanifaning qo'lidan pulni raxt bilan elib, ishkirki uyga akirib ketdi. Bu xeyli ko'p pul edi. Lekin Ra'noning hozir bu pulning necha pul ekanligini bilishga hafsalasi yo'q edi. U pulni akirgan peti onasi pul qo'ydigan ishkafga sep qo'ydi. Ra'no pulni joylashtirib qo'yib chiqqandan keyin Hanifaga dedi. Hanifa opa, sizmi chiqib aramaylang. Anamning yanida men bor. Bugun sizmi herib qoldingiz? Kechich qiynalib qolasizmi? Men mush yerda yotay bo'lmasa. Bo'ldi, siz at kunduzda yaqin turasiz. Amisa, men chiqib ona bola ishqonlarga sho'g'irish etib akiray. Sizningmi qo'sqingiz ashti haqiqatan. Uning ustiga Amragul tushdimi, hech qancha bir narsa yemagan. Osh qursaqdan otqizib bo'lamaysizlar. Ma'qul amisa, sizni avar qiladigan bo'ldim. Undaq deyman qizim. Men chiqib ketdim amisa, ha? Hanifa chiqib ketib, hayal bo'lmayla, sho'g'irish tayyorlab akirib qo'yib chiqib ketdi. U kirganda Ra'no texi Amragulga qarab o'ltirgan edi. Ra'no, tamoqni akirdim qizim. Amragul bilan issiqda ichib olinglar. Ma'qul Hanifa opa, rahmat sizga. Siz chiqib aramaylavering. Amragulni uyg'otib sho'g'irishni men ish ko'rsay, sizmi issiqda ichib oling. Anamni uyg'otmang, birdam aramayla bossin. Tamoq sovib ketami? Tamoq sal sovib ishkidek bo'lganda men uyg'otib ichirib qo'yay. Siz chiqib aramaylavering. Ma'qul amisa qizim. Biray ish bo'lsa meni chaqiring. Ma'qul Hanifa opa. Rahmat sizga.
Helimi siz bo'p qapti ekansiz. Nimaga rahmat deysiz qizim? Bechora qiz kichikda turib nurg'un kunlarni ko'rdi. Hamma ishlar yaxshi bo'lib ketdi. O'yladi Hanifa Ra'no qarab chiqib ketib o'tib. Yusuf Amragulning yendan chiqqanicha Rabiyaning yoniga keldi. Shu topda Rabiya o'yladik karvatda aram elayotdi. Tushlik tomoq vaqti bo'lib qolgan edi. Rabiya darhol turib Yusufga tomoq qilishga tutindi. Yusuf behi basqan pologa amraq. Hozir behilarning tasi pishgan vaqti. Shunday qilay. Behi besi polo etaychi. O'yladi Rabiya. Yusuf hujr uy kirib ketib yotdi. Lekin ko'zida na uyqu yo'q edi. U yetib nurg'un narsalarni o'yladi. Amragulni qo'g'lashgan vaqtlarini, to'y qilgan chog'larini, Ra'no tug'ilganida o'zining dada bo'g'indan qanchalik xushal bo'lganini, hatto oxirsiga kelib ularning munosabatining hozirgidek issiqmi emas, sovuqmi emas, ilmon holatda davomlashayotganligini. Amragul ondaq tuturuqsiz, suyuq ayol emas. Yusuf buningga ishonadi. Lekin yezida o'zidan boshqa hamma odam bilib, butun yezida bir bo'p ketgan bu gap so'zlarni anglab, u rostilla bu ishni qanday bir taraf qilsa muvofiq bo'ladiganligini bilmadi. Uning ustiga qizi Ra'noning dal mushundoq vaqtda Amragulning yurak kasali borligini, shundaqla bu kasalgimi bir necha yil bo'lib qolganligini aytishi Yusufga xuddi Amragul bilan Ra'no birlashib o'zini ahmoq qilayotgandek bilindi. Ko'nilarning odam ochiq kelganda qaror chiqarmasligi kerak, bu miskin cho'qim pushaymon qiladi degini nihoyat to'g'ri aytilgan so'zlar. Yusuf ko'zini yumib davomli o'ylanayotdi. Qilganim to'g'ri bo'ldimi? Amragulga bergan 50 ming pul ularga oz kelib qoladimi? Men pek mas'uliyatsizlik qildim-mi qandoq? Yusuf, uxlab qoldingizmi? Rabiya kirib bo'sh ovozda so'radi. Ha, yo'q. Uxlamadim. Nima gap? Behi bes polo qilgandim. Amraqdingiz emasmi? Tayyor bo'lganda yeb olib ondan aram olamsiz. Qo'sqingiz ochdi yaqchan. Ha, jafo tortibsiz. Hargiz jafo emas. Atgan tomog'imni yoqtirib yesingiz, men shuningga xush bo'laman. Ular billa o'ltirib tomoq yeyishdi. Bu jarayonda hech kim bir eg'izmi gap qilmadi. Xuddi bu jimjitlikni buzg'isi kelmagandek. Tomoqni yeb bo'lgandan keyin Yusuf o'rnidan turdi. Rabiya mo Yusuf bilan tangli o'rnidan turib, Yusufga agishib, hujra uyga kirdi. Texa hozir tomoq yedingiz, baribir uxlayolmaysiz. Men birdan badallaringizni o'g'lab qo'yay, ha? Yusuf Rabiyaga bir qarab qo'yibla hech nima demadi. O beribla karvatga yetib, Rabiyaning o'zini uvulishiga qo'yib berdi. Rabiya Yusufning badallarini odatda o'zining badanini uvulganda ishlatadigan badan meyi bilan oldirmay, asta-asta uvulashga boshladi. Rabiyaning paxtadak yumshoq qo'llari bilan badallarini yengilgina uvulashlari Yusufning charchigan badallariga shunchalik xush yoqdiki, o Rabiyaning asta-asta uvulashlari ostida boya o'ylayotgan xiyollarning oxirini chiqarishga ulgurmayla tatliq uyquga ketdi. Rabiyaning kutgani mush edi. Yusuf qo'rg'oq kirgandila Rabiya Yusufning kayfiyatining toza yaxshi emasligini bilib bo'lgan edi. Gerçi Yusuf aram olaman deb hujra uyga kirib ketgan bo'lsa-mu, Yusufning uxlamaydiganini Rabiya faraz qilgan edi. Yusuf bugun Hamragulning yeniga berib keldi. Tunigunki o'yi bo'yicha bo'lganda Yusuf Hamragulni yezdan chiqarib etmoqchi. Lekin ular nima degan bilan 20 yil uy tutgan er-xotin. Yusuf tunigunki achchig'ida Hamragulni yezdan ketkizib etishni qaror qilgan bilan vaqt o'tgan sari, ko'p o'ylangan sari bu qarordan pushaymon qilib qolishi mumkin. Şoňa eng yaxshi amal Yusufni ortiq o'ylandirmaslik, uning ko'p o'ylanishiga fursat bermaslik. O'yladi Rabiya. To'g'ri. Yusufga o'zining homildor bo'lib qolganini texa demadi. Demadi emas, degudek fursat bo'lmadi. Bu qalaymi qanchiliqda? Bo'ldilar. Yusuf keyingi qitim safardan qaytib kelganda ondinday. Yusufning balkim hozir mening bu gaplarimni anglag'ida kayfiyatim bo'lmasligi mumkin.
Shunda qilib Robiya o'zining homildorligini Yusufga, Yusuf keyingi qatim safardan qaytib kelganda aytish qaroriga keldi. Yusuf shu uxlagancha Robiya kashlik tomoqqa chaqirganda o'rnidan turdi. Kashlik tomoqmi gap so'zsiz yeyildi. Yusuf at safarga chiqadigan bo'g'ashqa, kashlik tomoqdan keyin Yusuf yanla aram og'ili hujr uy kirib ketdi. Robiya bo'lsa Gulpiyaning yeniga chiqib, uning yanida birdam hayal bo'lib qaytib kirganida Yusuf allaburun uxlab bo'lgan edi. Atsi nashta qilib bo'lgandan keyinla Yusuf Robiya bilan xo'shlashib safarga chiqib ketdi. Bu qatim Yusuf asli yurtda uzunroq turib yaxshiroq aram og'ash, uydagilarga ko'proq hamroh bo'lishni o'ylab kelgan edi. Afsus, ba'zida reallik odamning o'ylagandek bo'lmaydi. Buncha ko'p, uning ustiga buncha qalaymaqanchiliklarning yuz berishini, bo'libmi Hamrogulning bundoq ish qilishini xiyoliga keltirib boqmagan Yusufga bu ishlar xeyli og'ir kelgan edi. U safar orqali bu xiyollarni kallasidan chiqarib o'tishni, o'ylamaslikni umid qilatdi. Hanifa chiqib ketgandan keyin Ra'no Hamrogulni past ovozda chaqirib uyg'otib, uningga sho'girishdan ish kuzmoqchi bo'ldi. Lekin Hamrogul sho'girishdan bir nechta qo'shiq ichibla, yegan shu bir nechta qo'shiq tomoqini natcha silab yondirib o'tdi. Ra'no Hamrogulning og'izlarini aytib, uni qayta yotqizib, uningga choy ichirib qo'ydi. Ana, qiziq choydan o'tlang, sal yaxshi bo'lib qolasiz. Ra'no qo'shiq bilan Hamrogulga bir nechta qo'shiq choy ichirgandan keyin Hamrogul sal yaxshilandi. To'ringizdan ichirib qo'yaymi? So'rdi Ra'no Hamroguldan. Qizim, to'rini ichmay, faqat ko'nglim tatmayotadi. Dedi Hamrogul Ra'noga qarab. Kesal haqiqatan yomon narsa. Hamrogulning ko'zlari o'ltirishib, chiroylari sarg'ayib, bir kunning ichida judab ketgandek bo'lib qolgan edi. Og'rib qolgan odamga nisbatan elib aytganda, qo'rqinchligi badanni chirmab olgan kasal emas, balki odamning o'zining irodasi. Odamning o'zining yashash irodasi bo'ladi ekan, uning bu dunyolikda tortishqudek, tashlab ketishga qiymog'idek odam bo'ladi ekan, u cho'qim hayot qilishga, yashashga tirishadi. Hayotga qiymaydi. Doğru yesimi o'zining saqayib qolishini umid qilib turib yeydi. Ammo odam o'z yashashdan umid o'zidi ekan, uningga doğru o'rinda 3000 yilda bir meva beradigan, o'lgan odamni tirildiradigan odamgah mevasi bersingizmi, unumi bo'lishi notayin. Hamrogul hozir dal mushundoq bir kayfiyat ichida. Yusuf uning bilan ajrashishdan, uni yezdan ketishga buyruq qilishdan burun, uning tortishadiganға qizi Ra'no bor edi. Hozir bo'lsa o'zining hayot yashishining Ra'noning baxtiga, Ra'noning keyingi hayotiga ta'sir bo'ldiganligiga ko'zi yetgandan keyin yashash umidi to'liq uzildi. Ra'no 1-bölüm 22-qism. Yusuf uning bilan ajrashishdan, uni yezdan ketishga buyruq qilishdan burun, uning tortishadiganға qizi Ra'no bor edi. Hozir bo'lsa o'zining hayot yashishining Ra'noning baxtiga, Ra'noning keyingi hayotiga ta'sir bo'ldiganligiga ko'zi yetgandan keyin yashash umidi to'liq uzildi. O'zining mamoti badaliga qizining baxtini, uning buningdan keyingi xotirjamligini tegishmoqchi bo'layotdi. Shunga bundaq ahvolda har qanday doğrumu uning kesiliga shifoliq ep kelinmaydi. Ana mana mushundaq inson o'zining hayoti badaliga farzandlarining baxtini, ularning xo'shalligini tegishga jon dili bilan rozi bo'ladi. Hamrogul Yusuf ajrashishni o'tirib qo'ygandimi, ularni yezdan ketishga undigandimi, Yusufga o'shlik qilishni, uningdan nafratlanishni o'ylab boqmadi. O'ylig'ini faqat va faqat yurak parisi, jon jigar qizi Ra'no. Ra'noning keyingi hayoti, Ra'noning baxti.
agar shu turqida Ra'no onasining bu o'ylarini bilsa, u Hamrogulga nimalarni der? Ra'no Hamrogulning mush tanlashiga yo'l qo'yamidi? Acaba Ra'noning baxti cho'qim Hamrogulning o'limi badaliga kelishi kerakmi? Atsarda, ya'ni Yusuf safarga chiqib ketgan kuni Hamrogulning gelidan hech nima o'tmadi. Ra'no Hanifaga doktorni chaqirib kelishni aytdi. Hamida kelgandan keyin Hamrogulning ahvolini umumizlik bir qur tekshirib ko'rib, beshini chayqig'inicha chiqib ketdi. Ra'no buni ko'rib, tamg'i yulangan yerdan siyrilib, yerda o'ltirib qoldi. U hozir Hamrogulga qarab turishdan boshqa nima qilishni bilmaydi. Hamrogul oqshom yegan tamoqini yondirib etib, ozroq choy ichib ko'zini yumgancha, texi ko'zini ochmay yotadi. Ana, endi meni tashlab ketdi. Sizni pek sevgandim, ana. Endi meni billa ib ketdim. Ana. Hamrogul ko'zini ochmay, o'zib jo'ylab o'tadi. Bir tarafdan bo'sh ovozda jo'ylib, bir tarafdan qo'llarini polantib ketib. Ra'no ko'rib, yugurib kelganicha Hamrogulning qo'llarini tutib oldi. Hamrogul shundala qo'llarini polantishdan to'xtatib, Ra'noning qo'llarini ching tutib, ko'zlarini ochdi. Siz bo'lsangizmi meni tashlab ketmang, ana. dedi Hamrogul Ra'noga qarab. Ra'no nima deyishni bilmay turib qoldi. Hanifa yugurib kelib, Hamrogulning bir qo'lini Ra'noning qo'lidan elib, Hamrogulga dedi. Biz sizni tashlab etmaymiz. Biz yeningizda bor. Dadam davomli sirtga chiqib ketib, o'gay onam bilan yolg'iz qolaman. U meni bir aqidimmi? Qizi sukutida bag'riga besib baxmagan. Onaning bag'ri qandoq bo'ladi, qandoq? Illiq bo'lamdi, qandoq? Yumshoq bo'lamdi, qandoq? U bu gaplarni degach Hanifaning ko'zlariga qaradi. Hanifaning ko'zlaridan yoshlar sirg'idi. U Hamrogulning endi ketadigan vaqti to'shqanligini bilgan edi. Hamrogulning ko'zi ochiq bo'lgan bilan ho'sh kallasi joyida emas. Atrofidagilarni tunimagan edi. Qizim, men sizning bag'rimga bosay. Men sizning bag'rimga bosqil keldim. Hanifa shundoq deginicha Hamrogulni quchoqladi. Xeyli turgandan keyin Hamrogulning ovozi anglandi. Rahmat, ana. Oxiri ona bag'rining qandoq bo'ladiganligini bildim. Aslida onaning bag'ri issiq, ham iliq, ham shundoq yumshoq bo'ladi ekan. Hamrogulning beshi yonga tushib ketdi. Hamrogulning Ra'no tutib turgan qo'limi Ra'noning qo'lidan ajrab tushib ketdi. Hamrogul, Ana! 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 Ra'no Hamrogul jon uzganda ovozini qo'yib etib, o'zini to'xtamay yig'lab ketganini hisobga olmaganda, 3-kuni kechgacha ko'zidan mit qitmi yosh chiqamadi. O'limning oldi-kayni hamma ishlarni Hanifa bir qo'lliq o'rinlashtirdi. Xizmatkorlar teg'i tunugilli sap-saq yurgan Hamrogulning bugun olamdan o'tgunni ko'rib, hayronlikda yaqinlarini tutishdi. O'limga Hamrogulning o'lim xabarini anglagan yezidagi hammaylan mayli qiziqib kelgan bo'lsin yoki tomosha ko'gili kelgan bo'lsin, ish qilib keldi. Kelganlar o'limni boshdan oxiri Yusuf Begning yo'qligiga diqqat qildi. Ra'noni ko'zitib, bir-birining quloqlariga kusur bir narsalarni deyishdi.
Ammo Ra'no bulog'im parvo qilmadi. Nazarni ularga og'diribmi yurmadi. Robiya Hamrogulning ko'z yumg'indan xabar topgandan keyin har kuni boyidi. Ammo kashlari ketib boradi. Ra'no, paranglashib baqandiq. Dedi Robiya Ra'noga. Dana, qulog'im sizda. Dedi Ra'no Robiyaga qarab. Ular Hamrogulning hujrasi dedi. Hamrogulning o'limi bek tuyuqsiz bo'ldi. Yusuf safarga chiqib ketgachga xabarsiz qoldi. Uning uchun afv so'rayman. Bu sizning savalligingiz emas. U shuni xohlagan. Bo'lmasa bundaq ishlarni yuz bermagan bo'ladi. Amaliyotda Yusufmi bundaq bo'lishini xohlamaydi. Endi uning gapini anglag'im yo'q. Buningdan yolg'iz turma. Men bilan birga turib, bo'lmasa men ansirab qoladi ekanman. Mendan ansiraydigan onam ketdi. Yaxshi ko'nglingizga rahmat. Yana shu uyda turganim yaxshi. Dadangiz sizlarga yezdan ketishga pul berdi-ku deyman. Buning siz bilan nima munosabati? Yo'q, xato tushunib qolmang. Men xato tushundimmi yoki siz boshqacha o'ylayapsiz? Bunisi o'zingizga ayon. Pul berdi degan holatdami buning siz bilan hech qanday munosabati yo'q. Yusuf bek sizning xarjlashingizga pul bermaganmi ya? Ra'noning Yusufni dada deyishga og'zi bormayotdi. U asli ko'ngilda Yusuf bu qatim qaytib kelganida pulni opirib, qaytirib berishni o'ylagan edi. Lekin hozir Robiyaning gapini anglagandan keyin bu niyatidan to'liq voz kechdi. Robiyaning ochiqdan tili gapkimi kelmadi. Men siz bilan birga turmayman. Pulni bilmayman. Og'zingizni bekor avar qilasiz. Gapingiz tugagan bo'lsa, qaytib keling. Men charchab qaptiman. Aramalay. Ra'no gapni dab bo'libla yotqanni yepinib, Robiyaga ta'tir qarab yetib oldi. Robiya kichkina bir qizdan qo'rsoq ko'piga tortib olganiga ochig'i kelib, birdan Ra'noga qarab turib ketib, oxiri eshikni qattiq yepib o'tib chiqib ketdi. Hozir texi uxlug'idek vaqt bo'lmagan edi. Ra'no Robiya chiqib ketib bir ozdan keyin qaytadan o'rnidan turdi. U asli dadisi bu qatim safardan qaytib kelsa, uning bilan ko'rishib, dadisi bu qatim onasiga yurtdan chiqib ketish uchun bergan pulni qaytarib berib, ondan onasining hidiba mushqoroda yolg'iz turmoqchi edi. Lekin bugun Robiyaning kelib bayqi ko'ngilsiz suhbatning elib berilishi bilan uning bu yezidimi turg'isi kelmadi. Hozir o'zining birdan-bir himoyachisi bo'lgan dadisimi ularni qanot ostiga elib qo'g'dashni xohlamagan yerda boshqalar nima qilsimi haq. Shunday emasmi? To'g'u jinda cho'jilarni boshqa jonliqlarning bo'zaq qilishidan jinining barichi qo'daydi. Dadisi Yusuf odam turib o'zining 20 yillik ayoli bilan qizini boshqalarning ishtak talishib qo'yib berdi. Ra'noga dadisining bu qilg'ini bak har kelgan edi. Ra'no uydan chiqib onasining tuproq beshiga keldi. U Hamrogulning tuproq beshida yig'lab o'ltirib dedi. Ana, ketkiningizmi bir hisobda bo'pti ekan. Bu dunyoning xo'rliqlaridan, ahonatlaridan, nohaqchiliklaridan, ko'ngil asarlaridan bir xil qutuldingiz. Qulog'ingiz siz to'g'risidagi g'aybatlarni anglamay, ko'zingiz ashu nohaqchiliklarni ko'rmay, yuraklaringizmi og'rimay orom tepib qolgansiz ana. Lekin sizdan boshqa g'amguzar yo'q mendek bir ojiz qizingizni yolg'iz tashlab qo'yib ketdingiz. Xotirjam yeting ana. Qilgan har bir tarbiyangiz esimda. Yuvashni bo'zaq qilmay, yomonga bo'zaq bo'lmay yashayman. Cho'qim yaxshi yashayman. Cho'qim. Ammo afv qiling. Sizga dadam bilan yashayman deb yolg'on so'zlaganligimni afv qiling. Ana. Dadam bilan birga yashash emas, uningga muqarrig'im yo'q. Sizga nohaq o'val qilgan, sizning ko'z yoshlaringizning behuda tugilishiga sababchi bo'lgan, qisqasi sizning o'limingizga bevosita sabab bo'lgan kishi bilan hech bo'lmagandek yana birga yashayolmayman. Dada, bular nima degan ulug' chaqirishlar. Lekin dadam bu chaqirishga munosib ishlarni qilolmadi. Yuragim og'riyotdi ana. Sizning yuragingiz mushundaq og'irgan bo'g'aymidi? Men bu yurtdan ketaman. Sizni patqizmagan bu yurtda mening turg'im kelmaydi. Amdi kassam, sizning qabringizni qachon yo'qlab kelalaydiganligimni bilmayman. Xotirjam yeting ana. Mendan ansirmang. Sizni so'yaman.
ana. Ra'no Hamragulning tuproq beshida uzun o'ltirdi. Qabristonlikda kishini sur bosatdi. Bo'libmi, hozir allaburun qorong'i tushib ketgan bo'lg'achqa, qabristonlik texmi surlik bilinadi. Biroq Ra'noda qo'rqishdan asarmi yo'q edi. Uningcha o'limdan ortiq qo'rqinchli ish yo'q edi. Hozir mush turqida u o'limdan qo'rqmaydigan tursa, qabristonlikning suridan qo'rqib qolamidi. Ra'no astag'ini mengib uyga qaytib keldi. Darvoza sirtida Hanifa uyoq bu yoqqa mengib titildab turadi. Ra'no Hanifani ko'rib o'yladi. Balki onasining bu dunyolikda erishgan mehr-muhabbati bor deyilsa, Hanifaning qarindoshlarcha mehr-muhabbati uning kuyinishi bo'lishi mumkin. Ra'no shularni o'ylab qadamlari ostilab qoldi. Ra'no, ajab ansirattınız qizim. Nega bordingiz? Tuproq beshiga berib kelgan o'xshamamsiz. Ha, Hanifa opa. Ra'noning yuragi bu illiqlikdan shurrida erib ketgandek bo'ldi. Hanifaning ularda muhabbat qarzi yo'q. Ammo bu onalarcha kuyinish, qarindoshlarcha illiqlik ularning eng yaqin ko'radigan odamidan emas, balki bir yot kishidan kelyotdi. Manga desangiz men bilib boratdim emasmi qizim? Qabristonlikning suri yomon. Buningdan yolg'iz bormang. Bardigan bo'lib qolsangiz, men bilib boray. Bilib borayli, ha? Ma'qul Hanifa opa. Hanifa Ra'noning qo'lidan tutib oldi. Ular billa Hamragulning yotoq uyiga kirdi. Ra'no karvatda o'ltirib, onasining yotgan yerini siladi. Bir ozdan keyin Ra'no gap boshladi. Hanifa opa, asli men hech kimga bildirmay ketay degan edim. Ammo sizning ansirab qolmasligingiz uchun yanada sizga aytishni loyiq ko'rdim. Ra'no birinchi bo'lim. 23-qissa. Hanifa opa, asli men hech kimga bildirmay ketay degan edim. Ammo sizning ansirab qolmasligingiz uchun yanada sizga aytishni loyiq ko'rdim. Qiynadan ha qizim. Qulqim sizda. Hanifa ko'ngilda Ra'no ham yolg'iz bo'lgandan keyin Yusuf bagning yeniga ketadi deb o'ylagan edi. Ham Ra'noning shundoq deyishini kutgan edi. Chunki Ra'no Hamragulni ko'z yumishdan burun shundoq bag'dagan emas. Men bu yerdan ketmoqchi. Ha? Nima deydigansiz? Nega borasiz? Hamragulga Yusuf bagning yanida turman degan to'squ. Dedi Hanifa jiddiyleşip. Avval gapimni angla, bo'lamdi Hanifa opa. Ma'qul, qiynadan. Avval siz deyiling. Agar shu chaqda men dadamning yanida turaman degan bo'lsam, onamning ko'zi xotirjam yumilmasligi mumkin edi. Hamma shu chaqda undan boshqa tanlash yo'lini bo'lmagandan keyin dadamning yanida yashayman-ku deb o'ylagan edim. Ammo onam ko'z yumgandan keyin men pek ko'p o'ylandim. Ra'no to'xtamay to'kilayotgan ko'z yoshlarini surtdi. Qizim. Hanifa darhol kelib Ra'noning ko'z yoshlarini surtib, Ra'noning qo'lini. Lekin Ra'noga nima deb tasalli berishni bilmay turib qoldi. Hamida doktor oldingi qitim onamning kesilni ko'gili kelganida onamning ahvolining toza yaxshi emasligini aytgan. Ham onamning bu kesligi garchi 3 yil bo'lib qolgan bo'lsa-mu, lekin dadamning xavri yo'qligini. Shunga amal bor dadamni onamning haqiqiy kasallik ahvolidan xabarlantirib qo'yishim zarurligini aytgan. Shuning bilan dadam oldingi qitim safardan kelib uyga kelib ketadiganda, ya'ni onam ko'z yumishdan 2 kun burun men uning bilan paranglashib, onamning ahvolini uningga tafsiliy yetkazgan. Shundaq tursa-mu, u atsili kelib onam bilan ko'rishib, uningga bir tutam pul tutqizib, uning bilan ajrashib ketganligini, endi uning bilan uy tutmaydiganligini, shunga yezidan ketish kerakligini aytib ketibdi. Shu ish og'irligida onam vaqtsiz ko'z yumdi. To'g'ri. Onam hamon ketadi, lekin bundaq yuragiga xo'rliqni ko'mib turib emas, ham bundaq baldirma emas. Hanifaning qallasida faqat
birli sual takror qaytalanmoqda edi. Yusuf Bey, Hamragulning kasallik ahvolidan xabardor turib, yana nima undaq qildi? Men nima qilmay, uning mening dadamligidek haqiqatni o'zgartirmayman. Chunki mening qinimda iqvatqani dadamning qini. Lekin men uningdan nafratlanaman. Chunki anam ikkimizning beshimizga kun tushganda, u bizga soyibon bo'lmoqda yo'q, bizni yurtdan qo'g'lab chiqarmoqchi bo'ldi. Qanday qilmoqchi bo'lyapsiz, qizim? So'rdi andish qilib Hanifa. Anam hayotligida patmagan bu yurtda men turmayman. Asli hech kimga tinmay g'oyib bo'lay degan edim. Sizning mubarasiga aytmasligingizni umid qilaman. Har qanday odam so'rasa, hech nimani bilmagan bo'lib edim. Ma'qul. Lekin nega borasiz? Nima ish qilasiz? Buni o'zimmi bilmayman. Avval menga boqay. Qog'ini peshonamga putilganini ko'raman. Ketmisingiz zodi bo'lmamdi. Ket qilishingizga ozroqmi imkoniyat yo'qmi? Ketaman Hanifa opa. Cho'qim ketaman. Ra'noning so'zlarini anglab, Hanifa yana ortiq gap qilishning o'rni yo'qligini his qildi. Chunki muzlagan yuraklarni muzlashga sabab bo'lganlar o'zi illatmasa, boshqa davosi yo'q edi. Ems qachamoqsiz. Narsa kerakliringizni tayyor qilib beray. Yo'q Hanifa opa, hech nima lozim emas. Men hiylalamaman. Ha? Shuncha tezma qizim. Teg'i Hamragulning kirpikiga to'p qolmadi-ku. Bilaman, ammo hozir mangmasam qat'iy bo'lmaydi. Orqaga so'rilgan ish yaxshi bo'lmaydi. Yana vaqtida mangay. Nimada mangmoqchi bo'lyapsiz? Qandoq mangsiz? Otda mangaymiki. To'xtang. Siz degan qiz bola. Yo'lda yomon niyatli kishilar uchirmaydi degan bo'lmaydi. Men er xizmatkorlarning kiyimidan bir qurt tepib chiqay. Angacha siz pul pichak, bir qurt kiyim, ozroq yegrak narsa kerak tayyorlab eling. Deganingiz o'rinliq, shunday qilay. Hanifa chiqib ketib, hayal bo'lmayla. Erlarning bir qur kiyimini ko'tarib kirdi. Men buni kiyib beqingay. Ra'noga bu kiyim xeyli cho'ng keldi. Hanifa bir dona qalpoqni ep kirgan edi. Ra'no sochlarini to'gib, qalpoqning ichiga yug'ishtirdi. Olgan narsalaringiz qani? Men ko'rib baqay. Nimalarni oldingiz? Mana mushularni oldim. Ra'no elib olgan narsalarni Hanifaga ko'rsatdi. Elib olgan pul pichikingiz qani? Mana. Ra'no yenidan ozg'ini pulni elib ko'rsatdi. Qaysi kuni men akirib bergan pul xeyli ko'p turadi. Shuni elib olmadingizmi? Yo'q, u pulni ishlatkim kelmadi. Uning ustiga uncha ko'p pulni nima qilaman? Undaq demang. Pul degan boshqa kun tushganda har qanday yerda asqatadi. Uydik pullarning hammani elib eling. Uncha ko'p pulni qandoq epmaman? Uydik pullarning hammani ep chiqing. Qanchalikin ko'rib baqayli. Ra'no kirib ketib, qaysi kuni dadisi Hamragulga bergan va Hamragul odatda yig'ib saqlab qo'ygan pullarning hammani ep chiqdi. Bu xeyli ko'p pul edi. Keling, avval bu pullarni sanab baqayli. Hisobi bo'lsin. Ular qo'l tutib, pullarning hammani sanab hisobini chiqardi. Bu pullar Yusuf qaysi kuni Hamragulga bergan 50 ming yuan pul edi. Hamragulning yig'ib qo'ygani 24 ming bo'lib, jami 74 ming yuan edi. Oy, bu bek ko'p pulkan. Ozroq elib olay. Dedi Ra'no. Bu pulni siz olmasangizmi cho'qim oladigan odam chiqadi. Yaqin yurtga borman da'vatsiz. Yana o'zingizning ilvog'ini tuzuk. Bunch pulni elib olsam yenimda qandoq ep yurayman? Qilinroq ishdan chapaningizdan bir ishga qurib chiqqan. Men aplab beray. Ra'no kirib ketib, Hanifa degan narsalarni elib chiqdi. Hanifa ishton chapanlarning ich tarafini sökib, pulni joylashtirib, yana bilingusiz qilib tikivatdi. Endi bu kiyimlar bog'chadan to'kilib ketsa-mu, pul balig'i bilinishib ketmagudek bo'lgan edi. Bek epingiz bakan juma Hanifa opa, nalarda o'ginib olgan bo'g'aydingiz? Dedi Ra'no Hanifaning pullarni kiyimga bir aplik yig'ishtirganini qarab. Menmi yoq yurtdan sargardan bo'lib kelgan. Unutib qoldingizmi? O'z vaqtida sizmi mushundaq manganmiydingiz? U chaqda menda buncha ko'p pul nemish qilsin. Lekin barini mushundaq aplab yurgan edim. Har Hanifa opa, sizga pul berishni unutib qoptiman. Dedi Ra'no barmoqini tishlab. Ahmaq qiz. Dedi Hanifa Ra'noni bag'riga besib yig'lab turib. Menda pul bor. Rahmat. Ko'nglingiz menga tegil bo'ldi. Siz salomat bo'lsingizlar.
Men siz pul bergandinmi bak xush bo'laman. Anam bilan siz uchun bo'lsin, cho'qim yaxshi yashayman. deb yig'ladi Ra'no beshini Hanipaning mo'risiga qo'yib. Hanipa mapini ep chiqib bermoqchi bo'lib edi, Ra'no o'nimidi. Shuning bilan Hanipa odatdagi ot harvisidan birini tayyor qilib, ustiga bir qur yotgan ko'p selib, Ra'noning yeydigan, ichadigan, elib oladigan narsalarni tushib qolmog'idek, birasi elib olanmog'idek qilib joylashtirib berib, Ra'no bilan quchoqlashib, xo'shlashib, uni yoqi yurtga yo'l qilib qo'ydi. Nerede sersen bu yürensiz kızım. Ah yolluk bulun. Salamet görüşüş. Nisip oğay. deb o'yladi Hanipa Ra'no ketib bo'lgandan keyin Ra'no mangan tarafga qarab. Atsi Hamrogulning qo'rosidagi xizmatkorlar yanala kundikidek o'zlarining ishga kirishmoqchi bo'lishganlarda Hanipa ularning hammasini chaqirdi. Bu qo'roda oshpaz bilan qo'shilib 5 xizmatkor bor edi. Oshpaz Hamrogul o'lib ketgan kunning atsi Hanipani izlab, bu qo'rodan ketmoqchi bo'lganligini aytib ketib qolgan edi. Şoň hozir 4 odam bor bo'lib, Hanipa ularni ep qolsa, hozir Hamrogulmi yo'q. Ra'nom yo'q ahvol ostida bularni Yusuf bek kelib bir taraf qiladigan vaqtgacha tutib turish toza aqlonlik emas edi. Ularning oylik ishlagan pulini kun soni bo'yicha hisoblab berishga to'g'ri keladi. Hanipa shularni o'ylab, yanala qo'rada Yusuf bek kagicha o'zi qilib turib, qolganlarni ketkizib o'tib turish qaroriga keldi. Hanipa qolgan 4 o'ylangi dedi. Hamragul xonim ketib qoldi. Ra'no qizmi Yusuf bek bilan turdigan o'xshaydi. Shunga hozircha bu qo'raga xizmatchi olmaydi ekan. Sizlarning vaqtida boshqa yerdan ish tepib olishinglarni umid qilaman. Dedi Hanipa gapning naq yerini o'tirib qo'yib. Hamragul xonim hayot vaqtida hammamizga yaxshilik qilgan. Hammamiz Hamragul xonimning soyasida qiyinchiliklarimizni nihoyat ko'p osonlashgan. Shundaq-ku. Dedi Hanipa hammaylanga bir qur qarab chiqib. Ha, Hamragul xonim menga ko'p qatim yordam qilgan. Buni hargiz unutib qolmayman. Dedi jugir yetimga ko'proq mangadigan Oyub ismli xizmatkor. Hamragul xonim menga ko'p yaxshilik qilgan. Buni unutib qolsam tuz ko'rib ketaman. Dedi yana bir xizmatkormi. Patugul bilan Gulnisomo bir-biriga qarashib, ularga o'xshabroq ketadigan gapni qildi. Men buni sizlarga eskartish orqali boshqa gap qilmoqchi emas. Faqat bu qo'rodan chiqqandan keyin qaysi gapni deyish, qaysi gapni demaslikni o'ylashib deyishinglarni umid qiladiganligimni eskartib qo'ymoqchi. Gerçi Hamragul xonim bilan qamar o'ttirsidagi gap so'zlar butun yezda bir bo'lib ketgan bilan men beshim bilan kapolat bera olmaymanki, Hamragul pak, uning qamar bilan hech qanday munosabati yo'q. Qamarni ishdan men bo'shatgan. Buni Hamragulni bilmaydi. Bularni sizlarga tushuntirib, sizlarning vaqtinglarni og'im yo'q. Ish qilib, sizlarmi qalanglar bu odam. Har qanday gapni o'ylashib tanglar. Esinglarda bo'lsin. Gap eg'izdan chiqqicha biz uni boshqaramiz. Ammo eg'izdan chiqib ketib bo'lgandan keyin u bizni boshqaradi. Bo'ldi. Nars keraklaringlarni yig'ishtirib, qo'rodan ketsanglar bo'ladi. Aman bo'lsaq, yana ko'rishamiz. Hanipa gapni tugatgandan keyin o'rilib Hamrogul bilan Ra'noning hujri uy tarafga mangdi. Hanipa ketgandan keyin xizmatkorlar bir-biriga qarashib, gap so'zsiz birdam turib ketib, ondan o'zlarining yotoq uyga tarqab ketishdi. Hanipa Hamrogul bilan Ra'noning yotadigan uyi, mehmonxonalarni birer qur serib supurib tozalab bo'lgandan keyin o'ylarning hammasini qo'liblayotdi. O'yladik karvatni ko'planib yig'ishtirib, karvatda gilamdan boshqa narsa qo'ymay yig'ishtiribdi. Bu vaqtda tush bo'lib qolgan edi. Shundala u o'zining herib qolganini his qilib, karvatda o'ltirganicha xiyolga ketdi. Ra'no nega baxandi? Nemish qilayotgandi? Bechora qizga dodisining qilgani bekor ketdi. Hayot. Kimlarga olsam bilimdigan sen, ha? Hey hayot. Bir zamonlarda meni bir sabablar bilan boshqa yurtdan ep kelib, mush yurtga tashlagan edi. Mana endi
tex əmdili po'raklab ichilayotgan guldek bir qizni yana bir sabablar bilan boshqa yurtga sarson bo'lishga majbur qilyapsan. Sınaqlarım köp hayat, sebeplerim köp. Bizler faqat sen hediye qilganni xohlamasak mı qabul qilishga majburmiz. Hanipa mushularni o'ylab tomga yo'linib o'ltirib uxlab qoldi. Qoroda Hanipadan boshqa insi jinmi qolmadi. Tushdan keyin bo'lganda Robiya qoroda paydo bo'lib qoldi. Bu chaqda Hanipamo tushlik tomoqini yeb bo'lib, o'ldik karvatda o'ltirgan edi. Robiya Hanipani ko'rib so'rdi. Ra'no qiz bormi? Ra'no qiz uyda yo'q edi. Hamragulni ko'mib qo'yg'ili degan necha kun bo'lmay turib, nega ketgandi bu qiz? Buni men bilmaydi ekanman. Tex bayli chiqib ketgan. Nega bordiganligini menga aytmadi. Men mu so'ramaptiman. Bilmaydi ekanman. Dedi Hanipa Robiyaga qarab o'rnidan turib. Ha, saqlab tursam kelarmi? Ha, bilmadim, Robiya xonim. Ra'no 1-bölüm. 24-qism. Ha, saqlab tursam kelarmi? Ha, bilmadim, Robiya xonim. Robiya qoluplaqliq o'ylar qarab Hanipadan yana so'rdi. O'ylarga kim qulib soldi? Esimda qilishcha, Hamragulning barida o'ylarga qulib selinmaydi-ku deyman. Quluplarni uyga men selivatdim. Ra'no qiz buyurgan. Odami kammisun debdi-da. Qoroda yolg'izsizlik qilgan o'xshamamsiz. Hech kim ko'rinmaydi-ku. Ha, hozircha menla qoldim. Qolgan xizmatkorlar Hamragulmi bo'lmagandan keyin ketib qoldi. Bumi to'g'ri. Qoroning egisi yo'q degan gap xuddi bir to'p padining boshlig'ichisi yo'q bo'lganga o'xshash ish. Hamragulmi bo'lmasa, xizmatkorlar albatta turmaydi-da. Robiya yana birdam gap so'ramoqchi bo'ldi-yu, Hanipadan gap ololmaydiganiga ko'zi yetdimi, to'xtab qoldi. Ra'no qiz pat kep bo'lamaydigan o'xshaydi. Men boshqa kuni kelay. Mening kaginimni Ra'no qizga yetkazib qo'ysangiz. Yolg'iz turganidan mening yenimga ko'chib borsin. Tapqanni tang yeb birga turamiz. Deginicha qorodan chiqib ketdi Robiya. Endi Ra'no qiz bilan birga turish emas. Bir haqiqatim uni ko'rishinglarmi? Balkim tezga to'xtashi mumkin. O'yladi Hanipa Robiyaning orqasidan qarab. Yusuf Hamragul ko'z yumib 14 kun bo'lganda yeziq qaytib keldi. Yusuf bu qatimliq safarni bak tez tugatdi. U bu qatim bak ko'p o'ylandi. Garchi safarda bo'lsa-mu, kallasi Hamragul bilan Ra'nodil qolgan edi. U o'zini boshqalarning fitna fasadlariga ishinib, Hamragulga uvol qilib qo'ygandek his qildi. Agar Hamragul bilan Ra'no yezdili bo'lib qolsa, boshqalarning nima deyishidan qat'i nazar Hamragul bilan uy tutayverish qaroriga keldi. U yezig'i tushibla hech shayga qarmay, Udul Hamragul o'ltirdigan qoroqqa keldi. Hozir 10-oyning o'ttirlari bo'lib qolg'achqa havo xeyli sovib qolgan edi. Bo'libmi attigini oqshimi bakrak so'g'oq bo'ladi. Dal-daraxtlarning yo'pirmoqlarini sarg'iyib, oltin rangi kirib tushishga boshlagan edi. Yusuf yezig'i tushgan vaqt qosh qaraygan chaq bo'lib, u qo'rog'i bag'anda darvoza itiklik holatda edi. Ilgari Yusuf darvoza oldiga kelib bo'g'icha, xizmatkorlar darvozani ochib, Hamragulga xabar yetkazib bo'ladi. Biroq bugun Yusuf darvozani xeyli urib, xeylig'ichmo qo'roq jimjitliq. Xeylidan keyin Hanipa darvozani ochdi. Darvozani ochdi-yu, Yusufni ko'rib, nima deyishini bilmay turib qoldi. Nima? Yuzimda bir narsa bormi ekan? Nemandoq tasda ochsizlar darvozani? Deginicha Hamragul bilan Ra'nola turadigan uy tarafga mangdi. Hanipamo nima deyishini bilmay, Yusufning orqasidan agishib uyning oldiga keldi. Ular uyning oldiga kelgandan keyin Hanipa eshikning quluplaqliq ekanligini esiga elib, Yusufning oldiga o'tib eshikni ochdi. Odam turmag'ashqa mekin, uydan shamol uchib turadi. Hanipaning eshik qulupni echiyotganligini ko'rib,
Yusufning yuragi qart qib qoldi. O Hamrogul bilan Ra'noni yezidan ketib qolgan o'xshaydi deb o'yladi. Hanifa Yusufni boshlab uyga kirdi. Hanifa Yusufning yezig'i tushibla bu yerga kelganini bilmagachga, Yusufni Hamrogulning o'limidan xabar tepib ondan keldi deb o'ylagan edi. Shunga nima deyishni bilmay Yusufga qarab turibdi. Hamrogul bilan Ra'no yezdan chiqib ketdimi? Hanifa damonliqqa esi kelanmadi. Ha? Yusuf bey, nima deyapti? O'yladi Hanifa. Qo'liqingiz eg'irlashib qoldimi? Mening degan gapimni olmadingizmi? Hamrogul bilan Ra'no qani davatman. Ha? Hamrogul ko'z yumdi. Ra'no qizning deriki yo'q. Nega ketganligini hech kim bilmaydi ekan. Hanifa duduqlab yurib, bu gaplarni orandab bo'ldi. Nima? Hamrogulga nima bo'ldi dedingiz? Yusuf o'ltirayotgan yerdan turib ketdi. Hamrogul o'lib ketdi. Bugun 14 kun bo'ldi. Hanifa amdilatdan sal esi kelgan edi. O'lib ketdi? Qachon? Nima sababdan? Yusuf beshida chaqmoq soqqandek bo'lib ketdi. Hamrogul, sizning sababingizdan naq o'lib ketdi. Da'vatkisi kelib ketdi. Ammo yanali o'zini besib oldi. Yusuf begni so'roq qildik. Men kim edim? O'yladi Hanifa. Gerçi Hamrogulning o'limining sababchisi Yusuf beg bo'lgan holatdimi? Uning Yusuf begni so'roq qilishga salohiyati to'shmaydi. Faqat ko'nglidala uni ayblayoladi. Hamma ishning so'roqida. Har kuni emas, hamon bir kuni. Hech kim hayotning hadiyalaridan mustasno qolgan emas. Hamrogulga, Ra'noga qilganlaringizga hamon bir kuni pushaymon qilasiz. O'yladi Hanifa. Men sizdan gap so'radim. Anglamayvatamsiz. Yana gap qildi Yusuf. Ha? Eng oxirgi qitim siz kelib ketgan kuni Hamrogulning yurak kesili yana qo'zg'alib qoldi. Doktor kelibmi ko'ribmi baxti. Lekin kechikib qapsizlar, endi amal yo'q deb ketib qolgan. Shuningdan keyin Hamrogul do'risini yemadi. Shunda qilib siz ketgan kunning ertasi Hamrogul ko'z yumdi. Nima? Hamrogulning yurak kesili bog'liqi rasmidi? Ra'no menga bu ishni degan. Mantiqi buni Hamrogulning yezda pur ketgan ishlarini yapqili topgan. Bahonasi o'xshaydi debdimi? Hamrogulning yurak kesili bo'lib qolganiga 3 yilcha bo'lib qolgan. Siz kelganda Hamrogul og'rirsimi sizga ko'rsatmay to'g'risini yevilib, sizga bilindirmagan edi. Sizni xabarlantirishni desak, doim Yusuf aldirash, uni ansratgim yo'q deydi. Dedi Hanifa Yusufga tushundirib. Nemishqa menga boldurroq demaysizlar? Yusuf beshini qamollab o'ltirib ketdi. O tuyuqsizla o'rnidan chachirab turib Hanifaning oldiga keldi. Hanifa Yusufning bu tuyuqsiz harakatidan qo'rqib ketib, kayniga bir necha qadam dojib ketdi. Ra'no hozir nada? Qizim nada? Yusuf sal hayajonlanib qolgan edi. Ra'no qiz u. Hamrogulning o'limidan 4 kundan keyin yo'qolib ketdi. Dedi Hanifa duduqlab. Nima? Yo'qolib ketdi? Ra'no suv musafarga aylanib ketadigan. Yo'g'on bir odam qandoq bo'lib yo'qolib ketadi? Buni men bilmadim. Ra'no qizni izlab topamadik. Shuning bilan xizmatkorlarni ketkizib etdim. Qo'rada hozir o'zim yolg'iz qoldim. Siz kelganda qo'rani siz o'tkazib berib, ondan bir yerga mangay deb sizni saqlab turgan edim. Naga boratdingiz?
Bu qo'ro'li bo'ladigan sizmi bo'lasiz? Oyliqingiz Amragul bu vaqtdagidan o'zgarmaydi. Hech yerga ketaman dema. Yusuf Hanipaga mo'shlan davetib qorodan chiqib ketdi. U birisi cho'giltib qo'yib bergandek bo'lib qolgan edi. U oran 2 haftadan qaytib keldi. Nemishqa buncha ko'p ishlar yuz beradi. Xotoni o'zi yezidan chiqib ketgan kuni o'lib ketsa, qizi yo'qab ketsa, bu zodi nemish bo'lib ketdi. Buncha ko'p uchurlarni u hazm qilib bo'lmayotdi. U shu mang'incha daldangishib menib Robiya o'ltirdigan qoroqqa keldi. Robiyaning bir xizmatkori Yusufning yezig'i tushib bo'lganligini Robiyaga yetkazib qo'ygan edi. Yusufning kelganligidan xabar topgan Robiya Yusuf amroq cho'chiriga tayyorlik qilib, Yusufni saqlab darvozaning oldida turg'ili xeyli vaqt bo'lgan edi. Yusuf qoro darvozasi oldida daldangishiginicha paydo bo'lganida Robiya hayron qoldi. Yusufga yana nima ish bo'lgandi? deb o'yladi. Bu Yusufning 3-chi qitim benormal holatga paydo bo'lishi. Birinchi qitim Robiya bilan Ra'no to'g'risida gap talashib qolganida, ikkinchi qitim Amragulning Qamar bilan bo'lgan munosabatini bilgan edi. Amsi bu qitim nima ish qildi? Bu qitimliqimi yana shu Amragul bilan munosabatlikmidi? Yana nima ish bo'lgandi? Bo'ptilar. Xushal bo'lishga tegishli yeri Yusuf har qitim moshundaq ish yuz berganda, o'dum mening yanimga keladi. Bu Yusufning menga kerak moyilliqidan bilib beramdi qandaq. Robiyaning qursig'idagi homiyligimi 3 oy bo'lib qolgan bo'lib, qursig'i xeyli bilinishgan edi. Robiyaning qursig'i boshqa 3 oylik homildor ayollar qaraganda ko'rinarlik yo'g'on bo'lib, qarasila Robiyaning homildorligi bilinishatdi. Lekin Yusuf hozir o'z holi bilan avor bo'lg'ashqa, Robiyaning qursig'iga diqqat qilg'idek ahvol yo'q edi. Robiya yanala xiyollarini ner cho'rib o'tib, tizlik bilan berib Yusufni yo'ladi. Nim bo'ldingiz? Yusuf Robiyaning savolini javobsiz qo'ydi. Robiya Yusufni gap so'zsiz yulab, hojir uyga akirib, chaponlarini soldirib karvatga yotqizdi. Uning keyin oyoqlarini soldirib, ustiga yotqan yepib qo'ydi. Ondan hojir uydan chiqib ketib, Yusufni yolg'iz qo'ydi. Mayli nemish yuz bergan bo'lsin, Yusuf hozir jimjit, xoli bir muhitda yolg'iz o'ylanishga muhtoj edi. Robiya buni tushunatdi. Shunga u chiqib ketib, choy damlab, cho'chorni tayyor qilmoqchi bo'ldi. Robiya chiqib mehmonxona uyida birdam o'ltirdi. Bayatdan Yusufni yulab akirib yotqizdigan vaqtgacha uningga sal harg'inlik yetib qolgan edi. U sal demini elib olgandan keyin chiqib choy damladi. Uningdan keyin tomoqni pishirib tayyor qilib bo'lgandan keyin damlagan choy bilan piyola va bir cheni cho'chorni patnusdan birga qo'yib, hojir uyga qarab mangdi. Yusuf hozir qandaqroqdi? Sal yaxshilanib qolganmidi? O'yladi Robiya mang'ash. Robiya hojir uyning oldiga kelishiga Yusufning o'zini chaqirgan ovozi anglandi. Ha, men keldim. Robiya mengayotgan qadamlarini tezlatdi. Robiya ketib, qo'lidagi patnusni shira ustiga qo'yib, Yusufning qeshig'iga keldi. Qandaq tursiz? So'rdi Robiya Yusufning peshonasini tutqash. Ma yaxshi. Amragul qachon tugab ketdi? Qandoq bo'lib tugab ketdi? Siz nimalarni bilasiz? To'xtamasdan bir necha savolni orqa-orqadan so'rdi Yusuf. Ha? Robiya bu savollardan sal tengirqab qoldi. Qachon kelganingizni bilmayman, lekin cho'qim avval tomoq yeveling. Bo'landi. Tomoqdan keyin savollaringizni birdan-birdan so'rang. Men sizga biladiganlarimni deb beray. Debla Robiya Yusufni turg'izmoqchi bo'ldi. Yusufmi qaytib kelgandan beri texi og'ziga giyoh somig'ini, qursqiningmi haqiqatan bak echib ketganini o'ylab, garchi javob bermagan bo'lsa-mu, yanala Robiyaga agishib o'rnidan turdi. Yusuf tomoq yeb bo'g'icha ular hech nima deyishmadi. Bu jarayonda Robiya nima deyish, nima demaslikni ko'ngilda bir qo'r ditlab oldi. Yusuf bir chini cho'chorni ichib, qiziq damlangan choyni ichib, safardagi orduqning yerimi chiqqandek his qilib qoldi.